Otaginam. Yana buzildimi? Shu katta bo'lganman-da kursdoshlar. Ya, o'g'lingiz keldi. Assalomu alaykum ada. Student. Tuzukmisiz ada? O'tirganda kim turqsa ular. Kursdoshlarim ada. O'zi kontrakt o'qiysan-da, menga yana mehmon olib kelasan. Xush kelibsizlar yigitlar. Ota-onalar yaxshimi, onanglar? Kiringlar. Fu, buncha chang urdi. Uylar buncha kichkina. Kattasi kerakmi? Uyni kattasi kerakmi? Kiraver o'zi kichkinasiga, keyin kattasini ham qilamiz. Amin. Sizlar keldinglar, balo kelmasin. O'zi qachon ketyapsizlar? Ertaga ketamiz a? Dushanba ketinglar. Bular bekorchimi sanga? Ishlari bor. Ertaga ketasizlar a? Oyi, o'rtoqlarimga katta gapirib qo'ygandim-da, demzira deb tosh qilib bering. Qilib beraman, o'g'lim. Qo'y ikkidan bo'lsin. Otnikidan bo'lmaydimi? O'tniki ham bo'ladimi? Qazi deyapti. Kulma. Amaki, Yeb boshiring qursin. tualet bormi? Yo'q, biz inanib kelayotganku. Ha? A, bor, конечно. Ko'rsata olasizmi? Yo'q. Amaki qatta u? Ayta. Xola, jakuzi yo'qmi? Jakuzi nima? Cho'milishga-da. Ha, bizda optava bor. Aptava nima edi u? Optimallashtirgan cho'milish asbobi. Amaki uzoqmi? Isming nima sani? Nurik. Nurik. Sabr qilib yuring. Ey, ustilarni chechmay yotinglar, sovuq bo'ladi. Atak pechkani jag'ib qo'yganman. Bo'pti. Xolashka, polashka, Nurik qatta? Nima u, itingmi? Yo'q, kursdoshimiz. E, to'rtinchilaring bor edi-ya, u tualetga ketgan. Hali beri kelmaydi. Mana keldik. Mana tualet, kir. Amaki bo'ldi, o'sha foydasi yo'q. Nimaga? Endi ko'proq vlajni kerak bo'ladi, xolos. Yur ketdik. Ertalabgacha boramizmi? Ha, tezroq yursang boramiz. Tinchlikmi, Panji? Kursdoshlaringni olib kelsan, bir tanishib qo'yaylik. Ochki bu yoqqa kel. Yoqqa kel. Ochking qimmat ekan a? Sovg'ami bu? E, bu yoqqa, bu yoqqa kelsan. Tushunmadim. Tushunmadim. Akalarimga telefon qilaman. Tushunmadimmi? Любойga qil. Olyaptimi telefonni? Antena yo'q. Mobiuz emasmi telefoning? Yo'q. Mobiuzni ishlatish kerak, o'shaning uchun. Hozir vodiy shaharlari Namangan, Andijon, Farg'ona, Qo'qonda 5G ishlayapti. Internet uchyapti. Xohlasam bitta urib seni ham uchirib yuboraman. Tushundingmi? Panja! E, assalomu alaykum amaki. Nima mani mehmonlarim jinni qilyapsan? Prosta tanishdik. Tur yo'qol uyingga. Xo'p bo'ladi. Nima sasiyapti? Sen yuvmadingmi hali? Evel. Qayerdansan, Nurik? Viloyatdan. Sanchi? Tumandan. Oho, men sizlarni kirib kelishinglarda bir Nyu-Yorkdanmi deb o'ylayman. Qazini bilmaysanmi nimaligini? Qazi nimamish?